Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi. Ustoz murabbiy Bahodir Iso shogirdlari bilan qizg'in suhbatda. Suhbat mavzusi esa she'riyat albatta. Ha, sizdan nima ishlaring chiqani? Kuz. Kuzning og'ushida qilsam sayohat. Oltin kuz ifora etadi maftun. Taralar o'zgacha nafis tarovat. Oltin kuz qo'shadi tillarang husn. Mana hozir shular dastlab kelganlaringdagi umuman yurishtirishlaring, yozishlaringga hozirgi holat solishtiramanda men doim. Endi baribir o'qituvchi odam, ustoz odam tuzatadi shogirdlarni. Bu tabiiy narsa. Shuning uchun dastlab kelganlaringga solishtirganda anchagina o'sish bor. Endi shu harakatni davom ettirish kerak. Shu harakatni davom ettirish kerak. Sizlarda juda ham katta umid bor. Prezidentimiz umid qilyapti, butun mamlakatimiz, kelajagimiz umid qilyapti sizlardan. Tinmay o'qib, tinmay izlanib, mana o'sha ulug' bobolarni haqiqiy izdoshiga aylanishlari kerak. Ustoz murabbiy Bahodirjon Isomov 1977-yilda Farg'ona pedagogika institutini tugallagan. Mehnat faoliyatini asosan adabiyotga, san'atga bog'lagan. Uning she'rlari, dostonlari respublikamiz matbuotida muntazam chop etib boriladi. Erkin Vohidov izdoshlari esa bugun Marg'ilon shahridagi ona tili va adabiyoti fanini chuqur o'qitishga hamda xorijiy tillarga ixtisoslashtirilgan maktab-internatda ta'lim va tahsil olmoqdalar. Ular uchun maktabda yetarli sharoitlar yaratilgan. Muassasaning moddiy texnik negizini mustahkamlash maqsadida uni yotoqxona, oshxona, kutubxona, faollar zali va o'quv laboratoriya jihozlari hamda kompyuter texnikasi, o'quv metodik majmualar, o'qituvchilar uchun metodik qo'llanmalar va badiiy adabiyotlar bilan ta'minlash choralari ko'rilgan. Va ayni chog'da 3-chi uyg'onish fasli farzandlarini tarbiyalashda Bahodir Isomovdek ijodkor ustoz murabbiylarning o'rni beqiyos. Ustoz, men katta, sizlar kichkina degan ma'noda muomala qilmaydilar hech qachon boshqalar bilan. Doim o'zini bir farzandidek, nabirasidek ko'radilar bizni. Maktabimizda eng samimiy ustozlardan bittasi, juda ham mehribon, doimo ijod sirlarini so'raganimizda hech qachon o'z tavsiyalarini ayamaydilar, doimo bizga yordam beradilar. Undan tashqari, bir ijod namunalarimizni sayqallashda ustozlarning nazaridan o'tishga bizni tayyorlab keladilar. Sahna madaniyati, nutq madaniyati shu qalarda bizga doimo ko'maklashadilar. Ustoz juda ham samimiy odam. Shu bilan birgalikda bizga juda ko'p yo'l-yo'riq ko'rsatadi. Masalan, darsdan tashqari holatlarda biz Bahodir Iso bilan juda ham yaqin munosabatda bo'lamiz va u bizga turli xil ko'maklar beradi. Nafaqat ijod borasida, balki katta hayot to'g'risida ham ko'rsatmalar berib boradi. Shu dargohga o'qishga kirganimga 5 yil bo'lgan bo'lsa, 5 yil ichida ustozni oz-moz bilib oldik, chunki har safar darslardan keyin bizga o'tgan mashg'ulotlardan ularning yaxshi sifatlarini oldik. Misol uchun men Bahodir Iso ustozimizga kamtarligini qattiq hurmat qilaman. Har joyda ustoz kamtarligi bilan eshitadilar, shaxsiyatlar yoqadi. Avvalo Bahodir Isoni ko'rganimizda ularning yuzlaridan ajoyib nur yog'ilib turadi. O'zgacha bir tarovatli insonlar. Ijodlarini alohida hurmat qilaman. Ular ham bizning ijodimizga o'zgacha bir nigoh bilan qaraydilar. Shu sifati bilan menga Bahodir Iso yoqadi. Bahodir Isomov bilan suhbatlashsangiz, unda komil insonlarga xos bo'lgan sokinlik, kamtarlik fazilatlari bal qurib turganini darhol his etasiz. Shunday qalbidaryo insonlar farzandlarimiz tarbiyasiga kamarbasta bo'layotganini davlat ham qadrlaydi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yillik tantanalari arafasida Bahodir Iso prezidentimiz farmoniga ko'ra O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi unvoni bilan taqdirlandi. Men uchun emas, maktab uchun berilgan mukofot deb qabul qilaman. Shu maktabdagi haqiqiy fidoi ustozlar uchun berilgan mukofot deb qabul qildim men. Endi haliga menda qarzdorlik hissi bor-da, tabiiy qarzdorlik hissi bo'ladi. Endi yana ham qattiqroq ishlaymiz-da, xudo xolasa. Ustozlar
Xalqimizning suyukli farzandi. Ustoz murabbiylarga qarata kuylagan qo'shig'i bilan har bir ustoz va shogirdning qalbidan bir umrga joy olgan Sanobar Rahmonova va bugun Erkin Vohidov nomidagi ijod maktabi o'quvchilari oldida, ularning tarbiyachilari huzurida yana o'sha qo'shig'iga sel bo'lmoqda. Bu o'quvchilar uchun o'ziga xos tarbiyaviy soat hamdir. Maktabda esa O'zbegim deb ataluvchi jurnal chop etiladi va aynan shu nom ostida radio eshittirishlar tayyorlanadi. Viloyat televideniyasi bilan hamkorlikda esa oyda bir marotaba O'zbegim ko'rsatuvi tasvirga olinadi. Ko'rsatuvning navbatdagi soni aynan o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlanib tayyorlandiki, unda maktab o'quvchilari o'z ustozlariga dil so'zlarini aytishdi. O'z navbatida poytaxtdan kelgan katta shoirlarning o'qituvchi sha'niga bag'ishidalarini tinglashdi. Mehnati ko'rinmas, toza imonsan, tafakkur taqiga eltar narvonsan, anglasa savodxon bo'lgaydir dunyo, Navoiyning ulug' sadolaridan jaholat lashkari qaytib ketadi, oddiy muallimning duolaridan Temurni jahonga bergan jahonsan, pirdirsan, ustozsan, ko'ksi osmonsan. Shuning uchun ham agar hayot gulshan bo'lsa, bog'bon muallim degan g'oya bugun shu yo'lda tinmay mehnat qilayotgan barcha ustozlarga xos va mosdir. Chunki ular o'z sidqidil mehnatlari, tinmay izlanishlari va ijod qilishlari bilan kelajakka sarmoya kiritmoqdilar, barkamol avlod tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lmoqdilar. O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi huzuridagi eksportchilarni qo'llab-quvvatlash respublika shtabi eksportchilar bilan bevosita aloqa o'rnatish hamda shikoyat va murojaatlarni o'rganish, eksport faoliyati bilan bog'liq muammoli masalalarni tezkorlik bilan hal etish maqsadlarida tashkil etilgan. Shtab kun-tun ishlaydi va malakali mutaxassislar eksport bilan bog'liq barcha savollaringizga javob berishga tayyor. Eksportchilarni qo'llab-quvvatlash respublika shtabi sizlarga doimiy yordam ko'rsatishda ishonchli hamkor. Shtabning ishonch telefoni 71 kodi bilan 238-52-52, elektron pochta info@mif.uz. Bugun bozor munosabatlari sharoitida amalga oshirilayotgan faol investitsiya siyosati, erkinlashtirilgan tashqi savdo va valyuta operatsiyalari iqtisodiyotda sog'lom raqobat muhitini shakllantiryapti. Qayd etish kerak, bu jarayon har bir tarmoq oldiga rivojlanishning o'ziga xos omillaridan kelib chiqib, o'ta muhim vazifalarni qo'ymoqda, xususan bojxona tizimiga ham. Bu borada organ xodimlari xorijiy tajribadan kelib chiqib, bojxona postlarida faoliyatni yanada erkinlashtirish, hujjatlar aylanmasini elektronlashtirish, ochiq, shaffof va sodda tartib tamoyillarini amaliyotga joriy etgan holda faoliyatni yengillashtirishni maqsad qilgan. Natijada tadbirkorning qimmatli vaqt sarfi hamda xarajatlari qisqarmoqda. Bugungi kunda Toshkent tartib boshqarma postida davlat byudjetiga bitta xodim bir kunda o'rtacha 2 milliarddan 5 milliardgacha pul tushiradi. Yuk operatsiyalari axborot dasturi ishga tushirilgan. Yuk operatsiyalari axborot dasturi orqali bugungi kunda bizlar chegara postlari tomonidan nazoratga qo'yilgan yuklarni TIF boshqarma postlari kelgandan so'ng bojxona omborining o'zida bojxona xodimi ishtirokisiz yukni tushirib olish imkoniyati paydo bo'lmoqda. Ya'ni avvallari avtotransportda misol uchun yuk kelgandan keyin u to bojxona rejimiga olingunga qadar u o'sha avtotransportda saqlanib qolinardi va bu juda ham uzoq vaqt olardi. Bojxona rejimida agar qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksport qilinsa, bugungi kunda e-navbat degan axborot dasturi ishga tushgan, ya'ni chegara bojxona postlarida navbatni iloji boricha qishloq xo'jalik mahsulotlariga imkoniyat yaratish maqsadida e-navbat orqali navbat olib, chegara bojxona postiga borgandan so'ng navbatsiz o'tib ketish imkoniyati paydo bo'ldi. Birgina maqsad mamlakatimiz eksport salohiyatini oshirish, bojxona sohasida eksportyor korxonalar uchun qulayliklar yaratish va ularga amaliy yordam ko'rsatish. Bu borada Toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postini oladigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 8 oy davomida 73490 ta bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtirilib, 7 trillion 705 milliard 600 million so'mlik bojxona to'lovlari hisoblangan. Shundan davlat byudjetiga 4 trillion 346 milliard 800 million so'm undirilgan.
Ayni paytda Toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona posti tasarrufida 38 ta bojxona omborlari mavjud bo'lib, ularda joriy yilning o'tgan 8 oy davomida jami 1753 partiya tovarlar saqlangan. Bugungi kunda Toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postiga 39 ta bojxona ombori qarashli bo'lib, hozirgi kunda 1750 ta partiyadagi tovarlar saqlanmoqda. Mazkur bojxona postida bir kunda o'rtacha 85 ta bojxona ko'rik dalolatnomasi to'ldiriladi. Bir kunda bojxona omboriga 150'de 160'da kuralay kirib keladi. Mana hozir ko'rib turganingizdek bojxona ko'rigi amalga oshirilmoqda. Bu yerda asosan ko'rik amalga oshirishdan oldin plombalar tekshiriladi. Tovarning tifting kodi, vazni, tovar kelayotgan mamlakat, yo'l yuk kuzatuv hujjatlari bilan birgalikda mos kelishi kerak. Asosan ushbu bojxona postiga Xitoy Respublikasidan, Yevropadan kirib keladi. Qozog'iston, Rossiya respublikalariga kecha kuni mana Italiyaga eksport bo'lgan. Agarda mavzuni chuqurroq o'rganadigan bo'lsak, bugun haqiqatan tadbirkor va ishbilarmonlarning chet ellik hamkorlari bilan bevosita muloqotga kirishayotganligi, bundan davlat ham huquqiy, ham moliyaviy jihatdan ko'mak berayotganligi, sarmoyaviy loyihalar esa har ikki tomonning istiqbolli rejalari asosida amalga oshirayotganligiga guvoh bo'lamiz. Ushbu jarayonda tadbirkor sohaga berilayotgan imtiyoz va preferensiyalardan maqsadli va oqilona foydalansa bas. Bizning guruh tovarlarni to'g'ri tifting kodda klassifikatsiyalash bilan birga imtiyoz to'g'ri qo'llanilganligi, bojxona bojlarini to'g'ri hisoblanganligi nazorat qiladi. 8 oy natijasi bo'yicha 5 milliard 550 million so'm undirilmay qolishi mumkin bo'lgan bojxona to'lovlarini to'liq davlat byudjetiga o'tkazishiga sabab bo'lgan. Har bitta mato namunalarini biz o'zimiz tezlashtirilgan tartibda markaziy bojxona laboratoriyasiga yetkazib beramiz. U yerda bular matoni tarkibiga aniqlik kiritish imkoniyatimiz mavjud. To'liqligicha to'g'ri uni tifting kodi bo'yicha tasniflab ushbu taqdim etilgan mato tovari imtiyozga to'g'ri taqdim etilganligi yoki noto'g'ri qo'llanilganligi tifting bo'yicha to'g'ri tasniflanganligiga xulosa qilamiz va tadbirkorlarga biz buni doim tavsiya qilib o'zimiz shu rejimga rasmiylashtirishni maslahat berib kelamiz. Bugungi kunda bojxona organlari xodimlari tadbirkor va ishbilarmonlarning ortiqcha ovoragarchiliklardan xoli etish maqsadida joylardagi ishlab chiqarish korxonalarining o'ziga borib, tashqi iqtisodiy faoliyat jarayonlarini amalga oshirishdagi muammolarni o'rganmoqda. Shuningdek, ularga bojxona sohasida yangi qabul qilingan me'yoriy hujjatlar talablarini yetkazishyapti. Masalan, dori-darmon ishlab chiqarish korxonalarining birida bo'lib o'tgan uchrashuv ham o'ta samarali kechdi. Tashrif chog'ida bojxonachilar tadbirkorlarga doimiy ko'mak berishga tayyorligini bildirishdi. Mazkur jamiyatning o'tgan yillik tovar aylanmasi qariyb 178 milliard so'mni tashkil etgan. Hozirda bu yerda 390 nafar ishchi mehnat qilmoqda. 2007 yildan buyon farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarayotgan korxonaning eksport hajmi ham yil sayin ortib bormoqda. Oldinlari misol uchun biron bir eksport hajmini oshirmoqchi bo'lsa, qanaqadir partiyaga jo'natmoqchi bo'lsa, byurokratik tarzda yozma holatda bo'lardi. Bunga albatta kunlab, haftalab vaqt ketardi. Hozirgi kunda bu hammasi to'siqlab tashlangan va elektronga o'tilgani sababli joyimizda o'tirgan holatda deklaratsiya to'ldirib, qanaqadir 2 soat, 1 yarim soat mobaynida eksportga chiqazib yuborishimiz mumkin tovarlarni. Undan tashqari bojxona xodimlari bilan biz har doim kommunikatsiyadamiz, qandaydir to'siqlar paydo bo'ladigan bo'lsa, darhol yechimini izlashga harakat qilamiz. Tashrif buyurib turishadi. Yil davomida analitik o'zimizdan tablitsalarimiz bor. Qancha miqdorda jo'natildi, qancha miqdorda olib kelindi, hammasi tekshirilib boriladi. Bugungi kunning muhim vazifalaridan biri bu qanday mahsulot ishlab chiqarishdan qat'iy nazar eksport salohiyatini oshirish hisoblanadi. Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan mana bu investitsion korxona to'qimachilikka ixtisoslashgan. 2017 yilda ish boshlagan mazkur korxona yillik 20 ming tonna paxta tolasini qayta ishlash quvvatiga ega. Bu yerda sutkasiga o'rtacha 38 tonna ipkalava ishlab chiqariladi. E'tiborlisi, ushbu quvvatning faoliyat boshlashi bilan qariyb 500 nafar aholi doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi. Korxona ichki bozorga mahsulot yetkazib berishi bilan bir qatorda xorijiy buyurtmalarni ham ta'minlab kelmoqda. Eksport geografiyasidan Eron, Turkiya, Polsha va Rossiya davlatlari o'rin olgan. Joriy yilning o'tgan 8 oy davomida korxona tomonidan 16.2 million dollarlik mahsulotlar xorij bozoriga sotilgan. Joriy yil boshidan 12 million dollarlik mahsulotimizni xorij davlatlariga eksport qildik. Hozir eksport qilishimiz juda bizga, tadbirkorlarga juda yengillashdi.
Yani ortaşa xoz to'ldirish hujjatlarini rasmiylashtirishlar. Ular hammasi hozir bekor qilingan, hammasi elektron tizimga o'tgan. Biz oldingidek borib, ovora bo'lib, ro'yxatdan o'tkazish, hujjatlarni to'ldirish bu tizim hozir bekor qilingan, hammasi elektron tizimda ishlaydi. Bojxona rasmiylashtiruvi ilgari 4-5 yil oldin rasmiylashtirgan paytimizda unga 3-4 kunlik vaqt ketardi. Hozir hammasi elektron tizimga o'tganligi sababli xodimlar ishtirokisiz, inson omili ishtirokisiz buni avtomat tarzda ro'yxatdan o'tkaziladi. Tadbirkorga yaqindan yordam berish, ularga sifatli bojxona xizmatlarini ko'rsatish, qolaversa olib kirilayotgan mahsulot yoki asbob-uskunalarga bojxona to'lovlaridan imtiyozlar qo'llash eksport ko'rsatkichlariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. So'nggi yillarda tadbirkorlik tizimi uchun yaratilayotgan imkoniyatlar mamlakatimizda kichik va o'rta biznes sohasini iqtisodiyot lokomotiviga aylantirdi. Shu bois mahalliy ishlab chiqarish ko'rsatkichlari yuqorilab, import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulotlar turi oshib bormoqda. Qisqasi joriy etilayotgan barcha chora-tadbirlar avvalo tadbirkorlik va ishbilarmonlik muhitini qo'llab-quvvatlash, ularning erkin faoliyat yuritishlarini ta'minlash. Qolaversa, ichki bozorni raqobatbardosh mahsulotlar bilan to'ldirgan holda eksport hajmini keskin oshirishdan iborat. Biz bu haqda keyingi sharhlarimizda yana batafsil ma'lumot beramiz.